Chizmani chizish maydonidagi qizil, yashil va ko'k chiziqlar geometrik o'qlar deyiladi va bu o'qlar SketchUp dasturining juda muhim qismi hisoblanadi. Qizil va yashil o'qlar gorizontal holatda ishlaydi. Gorizontal liniyalarni chizishda yordam beradi. Ko'k o'qi vertikal ravishda ishlaydi va 3D modelni vertikal liniyalarni chizishda yordam beradi. Bular kerak bo'lganda 90 darajali burchakni ushlab turishga yordam beradi. Biz darslar davomida o'qdan foydalanib, geometrik liniyalar bilan ishlash instrumentlarini barchasini bilib olamiz.